Do'stlar, Rosadis kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun sizlar bilan Hello. Короче, o'zbekchasiga aytganda, akalar, salom qo'shni o'yinini o'ynab maza qilib olishga harakat qilamiz. Har doimgidek, akalar, videochamizni boshlashdan oldin doim eslatib o'taman, kanalimizda yangi odamlar bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lmasam biza, короче, videochamizni boshladik. Xo'p. Bu o'yinni men adashmasam ko'ra qolgandim va unga tushunmagandim, lekin o ana tog'a ketyapti-ya. Tog'a ham ana to'p orqasidan ketyaptimi, nima tog'a bir bilmayman bu. Oho, akalar, tog'a ham va o'zim ekan, ya'ni o'zimga o'xshagan ekan. Endi bu tog'a emas, bu bola ekan. Xo'p, nima bo'ldi endi? Ha, o'zimizdan qilar ekanmiz shekilli. Xo'p, oppa, akalar. Qo'ya qoldim, ey. Bu keng dalami deyman. Bu hozirgina to'pni tepdingmi? Oppa, akalar, qishloq. Ha, yursa bo'lar ekan, akalar. Xo'p, короче, biz qayerdan, mana yoqdan keldikmi o'zi? Bu yoqqa yursa bo'ladimi? Yo bo'lmaydi. Yurib bo'ladi. Ha, yurib bo'lmasa ekan, akalar. Xo'p, mayli, qilsa, ana to'pni biz orqasidan yurishimiz kerak. Hozirgina to'p dumalab ketdi, bilmayman, qayerga dumalab ketdi. O, dashт tomonga dumalab ketdimi? Oppa, akalar, uni yerda shahar ham bor ekan. Qo'yalmi? Bu shaharga ham borsa bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Nima deyapti? A, bo'ldi, akalar, tushunarli. Bani nima desam bo'lar ekan? Saray, ya'ni saray bosib, u shunaqa qil deyapti, ya'ni u yaqin jumlani u. Bu to'pim qani endi? Voy, voy, voy. Opa, akalar, mana to'pimiz, akalar, qo'ya qoldimi? Ko'rmabman, ey. Xo'p, endi bu bola qilyapti. Ha, nima qilyapti ekan endi? Ye? Ye? Menga hozir shuni tuyuldimi? Yana nimadir bo'lyapti. Ye, tog'a! Voy, akalar, tog'a nimadir qilyapti shu yerda. Ye? O, братишка, borma, o, hozir kalta yeysan. Voy, mana bu братишка borda, shoptoli. Lay. Bormasa deyapti, nima boryapti ham. Ey, nima uchun bu baqiradi? Tog'ani o'zi baqiryaptimi yo boshqa baqiryaptimi? Voy, qoch, qolsang ko'r qoladi. I, ana ko'rdi. Voy, padaringga minat. Qoch! Qoch, nimaga qoch? Voy! Voy, hozirgina ya nima yurmadi hozir? Ey, shunaqangi ham baqiryaptimi? Qizil kalit. Aha. Uy, o'yin ham вообще yo'q, akalar. Bilmayman, bu o'yinni qanaqa qilib o'ynaladi. Mana братишка miz ham turdi. Endi nima bo'ldi? Nima, o'yinda osmon uzilib yerga tushib ketdimi, shunaqami? Ya men loylik qilib qo'ydim hozir. Hozirgina nima bo'ldi? To'g'risi biz adashmasam mana shu yoqqa borganimmi men? Mana shu yerda turuvdimmi? E, bag'da emasmi? Qayoqda edim men? Ye? Tog'a yo'q. Tog'a. O, tog'a. Ye? A, turib ekan. Tog'a. Uxlayaptilar, tog'a. O, Joni tog'a. Tog'a. A, bir qara, voy. Ye? Astag'firulloh, astag'firulloh. Qo'rqmadimi? Tog'a. Mani qidiryaptilar shekilli, tog'a. Tog'a? E? A, bo'ldi, akalar. Tog'a? O, Joni tog'a. Kirsam maylimi? I, ana tog'a. E? E? Voy, voy, voy. Ha, bo'ldi, tushunarli. A, buni oldiga yaqin bormaslik kerak ekan. A, bu ham xuddi ani Granny anaqalardek ekanda. E? E? Nima bu, qormi? Yozni chillasida shunchalik qor yog'sa, qoya qoldim, просто o'zi yo'qolib ham ketdi-yu. Конечно, yo'qoladi, nima, yozi. Suv nima bo'lmasmidi? Ye! Juni tog'a! O, tog'a! Voy, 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 hazil, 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 tog'a jonim. Voy, voy, kelmayapti mana shoptoli. Voy, kelyapti shoptoli. Voy, qayerga qochaman? Voy. Tog'a esdan chiqarib qo'ydi. Tog'a! E? Voy, tog'a men. Ismingiz nima? Короче, akalar, bu o'yinda men to'g'risi umuman tushunmayman. Nima qilish kerak bu o'yinda? Tog'ani orqasidan yurish kerakmi? Tog'a, voy, o'la, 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 o'la. Voy, voy, choptol quvib kelyapti, loy. Barcha kelalmaydi. Ay, kelolmas ekan. Ay, kelolmas ekanlar, e. Kelalarmi? Bilib bo'lmaydi, ba'zi payt kelishi mumkin. Tog'a shatdan voy, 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 shoptoli ko'rdi. Qani? Voy, kelyapti, voy, yo'qol shoptoli. Eshak. Kelyaptilarmi? Voy, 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 yugar tezroq. Voy. Voy, kelyapti qani ham. Yo'q, yaqinlashmang, tog'a. Voy, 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 dod. Voy, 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 uyga kir. Voy. Qayerga ketyapman? Och eshikni. Voy. Shatta jim o'tir. O'tir. Aqani, bunday o'tirar ekan. Kelyaptimi? Voy! Voy, dod! Voy! Yo, qanday qilib bu? Endi nima bo'ldi? Почти hozir 15:53, ya'ni обедda anaqa. Uzr akalar, adashib ketdim. Почти 3. 3, короче. Bu Joni tog'a. Oy, aylanib ketdi tog'amdan meni. Bu tog'aga ham Joni deb ism topdim-da, shunaqami? Biz o'zi nima qilishimiz kerak? Ha, akalar, olsa bo'lar ekan. Bu hamchi? Buchi? Ruschaga tushunadiganlar bormi? Kelib o'qisa mana shuni. Xo'p. Biz aylanib ketdi, tog'am meni. Tog'a cho'ta uxlamayaptimi? Tog'a cho'ta sizni ko'zingiz ko'rib qoldimi yoki meni shunchalik sezmadingizmi? Mayli, sezmagan ko'rsin. Xo'p. Biz tepaga chiqishimiz kerakmi, shunaqami yo pastga tushishimiz kerakmi? O'zi bilmadim nima qilish kerak. Voy, tog'a. Voy, bo'lar ekansizda, tog'a. Voy, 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 voy. Yaqinlashma bu oldiga. Tog'a mashinadan o'tib ketdi shunda. Voy. Voy. Ko'za tog'a, shu sizning mashinangizmi deyman, uragansizmi? Shunga g'azabi chiqadimi deyman? Yo'q, ma'qul esim bilmayman. Tog'a, voy. Voy. Voy, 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 sakra. Qoch, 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 qoch. Voy. Voy. Tog'a, bu ishingizdan uyaling. Shuncha vaqtmi? Aylanib ketdi tog'amdan tirnovka qilyaptilar, ha? Davay, 50 ta anjumani ham qiling bitta. Mujikmisiz? Erkakmisiz? Hatto men oldingizda 50 ta ham emas, 100 ming ta anjumani qilib beraman. Ishonmasanglar, akalar. Hop. Endi bu o'yinda akalar, Musa haqiqiy nima bo'lganda anjumani qilib berardim. Ular shatda ham anjumani deyapsizlar. Endi akalar, biz tepaga voy, ko'rmadi akalar. Ko'rmadi. Yaxshi bebe, paytdan poylaymiz akalar. Давайте. Ashdan chiqilamidi o'zi tepaga? Tepaga mashdan chiqar. O'zi bir ikki marta shu videosini ko'rganman, mashdan chiqarmidi deganmidi ekan. O'zi to'g'ri bu o'yinga qanchalik tushunmayman, lekin bir ikkita videosini ko'rganimda nimadir bo'ladi. Mana shuni qo'yamiz. Nima qildik hozir? Sakrash kerakmi? Ha, sakrash kerak ekan. Xo'p, mana shu yoqqa o'tishimiz kerakmi endi? Qani? Voy. Voy, voy, voy. Voy, tushib ketdimi? Mayli, chiqsa yana bir marta. Давай. Xo'p. Давайте. Давай. Chaq ustiga. Ya, yurmayotgan ekan uzr. Chaq. Voy. Voy, voy. Tushib ketyapman akalar. Voy. Voy, tog'a. Voy. Voy, tog'a. Voy. Tashlashgan, krasukani ushlab olaman. Voy. Voy, voy, voy. Voy. Что-то hozir nima bo'ldi, akalar? Что-то, akalar, anavi tog'a chiqdi-yu, sakrab kalla qo'ydim, bilmayman. Bu bolani o'sha joyga kalla qo'ydim, bilmayman. Bola shunday ketib qoldi. O'sha degan narsani tushunmanglar, ya'ni noto'g'ri. Endi, akalar, tizzasiga qo'ygan bo'lishi, qoniga qo'ygan bo'lishi mumkin. O'sha narsasi deganimda. Yana o'zinglar bilasiz. Xo'p. Ya shortigini yechib oldi bu bolani. Krossovkasi joyida. Kiyim kiyimini yechib olmadimikan hech qanday kalla qo'yayotgan payti? Bu tog'a shurtimi, oyog'i shurtimidi, ishtonmidi, yo birjamidi, shimmidi, nimadirni ham yechib olmadingiz, qilib futbolkani yechib olmabdi. Qani? Voy. Voy sharmanda. Voy sharmanda bo'libman, akalar. Ha, bu shu tog'aga ham hayronsan, ey. Madamni cho'niga o'zini uyida paqi tosh ketaveradimi? Mayli, biz paytdan poylab. Arar aka, hozirgina uyat bo'ldi deyapti. Nima uyat bo'ldi deyishingiz mumkin. Bu tog'a mani ishtonimni olib ketibdi. Shimimni olib ketibdi, loy. Hozir men trusiliyapman. Ya o'zi rostdan ishtonim bormikina? Ha, shurtigim bor ekan, shurtigini tortmasa bo'ldi. Qani, qani, qani. O! Yo'q, shu, ha, sakrash kerak ekan bu yerda. Ha, bo'ldi, tushunarli, akalar, endi tushunarli. E, uy. Astag'firullah, ticha qoldi, tushib ketardim, sal oldinga ravona bo'lgan deb ketardim. Xo'p. Endi nima qilish kerak? Mana shu yoqqa o'tish kerak? Yo. Yo. Toyga ketib. Voy. Что-то mana tog'a bu bir joydan chiqmasmikan degan savolim borda tog'am. Что-то akalar, tog'ani o'zi ko'rmayapti, lekin ovozi eshitilyapti. Degan. Muzikasi eshitilyapti. Bilmayman. Sekin qarasam bo'lmasin meni. Sekin. Tushib ketmanglar. Qarasa yana joy. Ish qilib bu tog'a marta kalla qo'yganda yana tomga qarab meni kalla qo'ymasmikin degan savolim borda. Yo'q, qo'yardim, yo'q, qo'yarmadim, bilmayman. Ya men qiziqqanim bu tomga, biz baqa o'tmoqchi edik, izdan chiqibdi, akalar. Qayerda yo'q, akalar? Qani, sakralamizmi? Davay! Voy! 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 Tog'a! Voy! Voy! Qo'rqib ketdim, baqacha keldi deb. Ya men hozir shundan o'talmadim, shunaqami? Yo'q, o'taldimmi? Voy! Voy! Tog'a o'zicha nos qilyapsiz yuzi. Ha, endi kira qo'yibman-da yuziga. Bittasiz yuz bostir. Bu boshqa mani uyi qanaqa uy ekan o'zi asli olganda? Ya bag'da ham ana tog'ani uyimikin, baqa ham o'tarmikin bu tog'a? Ya boshqasi bormikin bu yerda? Ko'rlikchi. Kuku. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatulloh. Afsus, tog'a ishtonni yechib qo'yibdi-da, shurtili qoppa. Uyat bo'lmas ishton. Nima bu? Ha, televizor ekan. Bu adashmasam ye? Ha, o'zi bo'lar ekan. Ye? Охей, я мирдаги, пардо жалаповать на мой накал, личисец. Кисёдня. Ya, o'chirib qo'yavering, o'chir. O'chir, o'chir. O'chir. Televizor senga seni. Kimdir bormi bu yerda? Alo, qo'shilarim. Uy, u namuncha bu tomi bahaybat yo biz shunchalik kichkina bo'lib ketdikmi? Короче, bat anu hammam ekan. Unitazda nima bor? Unitazda hech narsa yo'q ekan. Mana bu narsani tiqib qo'yaman ekan. Ali. Tashay. Ana akalar, unitazdan topishaveradi. Ya bat mani uyimmikin? Ali dinida nima bor? Hochinchi. Hech bola yo'q, qo'yilman, qanaqa bo'ldi? Tiyog'atichi. Batlarda nima bor? Qani? Hochinchi. Ustul ekan. Batlarda nima bor? Voy, mana bola ham quyonga o'xshab katta-katta qadamlar sakrar ekan. Oppa akalar. Bu yerchatani kattagan. Ana nima? Ana katta uymi nima bu? Charchagan edi. Family. The familymi shunaqami? Ha, bu bola, ha, bu mana bu bolani oilasi ekan adashmasam. Shular qutqarish kerak ekan adashmasam. Shunaqami? Yo, boshqa narsami? Hozir aynatib beraman. Biz mana shu yerda mana bu sariq sochli bola bo'lsa kerak adashmasam. Yo, buni bosma. Kalchiyda, voy. Hop, biz bu yoqda qaraymiz, bu yoqlarda ham nimalar bor ekan. Xo'p, ye. Oppa akalar. Mo'yladi, nima bu ko'z? Keyin olmami nima bo'la? Sariq olmami? Mana bakal. Ye. Ana akalar, tog' yurtda akalar. Cho't akalar, men ichim bilan his qilyapman bu tog'ani uyligiga. Yana bilmadim-da, balki kelib qolmasin deyapman. Voy, qayerga, baqay. Voy, voy, voy. Yiqilishaman debman. Xo'p. Afsus, tog' ishtonni tortib qo'ydi-da. Shu tuyulibman-da. Yana harakat qilish kerak. Davay. Sekin ko'taril. Yiqish. Davay. Ha, tog' kelmayaptim. Kelsa lekin ishkalda akalar. Bu safar ishtonimni tortganga yarasha shurtigimni tortib qo'ymasa bo'ldi. Voy. To'ppa akalar chiqadi. Xo'p. Ana sakrab o'tish kerak. Uning uchun bosim bilan sekin. Oppa, yaxshi. Xo'p. Voy, voy, tushib ketmay. Endi nima qilish kerak? Mana shu yoqqa yurish kerakmi? Oddiy yursa bo'ladimi? Tushib ketibdi. Ye. Voy. Ye, tog'a. Voy. Voy, tog'a. Ya otmang, tavba qildim. Nima tozigina? Bu nima qilinadi endi bu yerda? Bu tomga chiqib olib endi nima qilyapsiz? Harakat etishingiz mumkin. Bilmayman nima qilyapman to'g'risi. Yo, ayni yerda sindirishimiz kerak. Yo'q, qana sindiradi? Ali. Yo. Qanday sindiradi bu? Yo. O'taykalar, men yo, g'alati bo'lyapman. Oppa akalar, sindirdim, qoyilman. Nima bo'ldi? Nima bu? Cho'tar bu akalar qanaqadir to'siq ekan. Mana u to'siq, bu dastak ekan, akalar, bu ochishga ekan. Ya, buni ochmay qo'yamiz, hozir to'yib mo'ng'illab chiqmasin. Xo'p, eshikni ochamiz. Yo'q. Voy, loy, bu eshik ochiq bo'lsa, yopiq bo'lsa men qanaqa qilib endi nima qilaman? Bu yerda nima bor o'zi, ha? Nima? Ishladim. Uy, cho'ta akalarni tog'ani nasbalika to'yog'i eshityapti, baqa chiqaryapti. Voy. O'z qilma, o'z qilma, qoch hozir tog'alar. Uy. Uy. Qani? Qani? Uy. Cho'takalar hozirgina o'tib ketdi. Voy, tog'a. Toyiston, shurtiyni olganga kelyapti endi. Shurtigini ber deyapti. Nima beraman sizga? Oling. Voy, hazilashmang tog'ajonim meni. Voy, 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 voy. Yo'qol, shoptoli, eshak. Shurtiyni olganga kelyapti, loy, surbet. Uyatmaydi. Harakat. Hop. Yaxshi. Voy. Ye. Ye, o'tiramiz. Ye. Bu yashinishni iloji yo'qmi? Uy! Voy! Voy loy, tog'a shurtiylab qo'ydi shekilli adashmasam, ha? Shurti. Ya to'g'risi akalar, bu o'yinni men janjali bilmayman-da akalar, o'shim. Tushunmay qolyapman to'g'risi, qanday o'ynash kerak. Tog'a ham bu mashq qilyapti videoda, ha, tog'a. Voy, endi akalar yana olgan kelyapti. Bu bilmayman. Bu tosh ishtonimni olib oldingiz. Ishtonimdan keyin trusigimni ham olib, shurtigimni olib oldingiz. Endi trusigimni olib olmoqchimisiz? Ha? Nima kerak bor sizga? Devle. Bu tevaga yana chiqish kerak deb o'ylayapman-da. Shu tevadan meni ishim qolib ketdi-da. Hop. Sekin. Voy. Qaysi biri edi mana bu? Qo'y. Qo'y, shoptoli. Voy, jamani qo'yamiz. Yo'q. Voy. Voy. Toshdan chiqadi. Voy. Voy. Ale buni ye. Yiqitib yuborgan guli. Cho'takala tog'a mana shu yerda. Voy. Voy, voy tog'a, yo'qoling. Shurtikka osilmang. Voy, tog'a, sizga aytyapman. Shurtikka osilmang. Voy. Voy, loy shurtikka osildi. Loy, uyat. Uyat bo'lmas ishdan kiymay yursa ham toychog'i bo'lib chopib yurgan toy bola. Mayli tog'a, bir kun emas bir kun ko'ramiz. Sizni ham ishtoningizni sota olaman, o'zi ishtonim bor. Tashachi, ishtonni ko'raylikchi. Tortmamadimikin bu? Tasha buni ham. Ishton tortyapti. Lay. Yo, ishton debman, shurti tortyapti. Tursinli yuribman. Ha, tog'a, uyatmaysiz, uyatmaysiz. Uyaling, uyaling. Uyalsiz ham bo'ladi. O'taykalar tog'a sezdi-da. Tog'a sezdi deyapman, yana bilmadim. Achi, voy. Ye. Voy, tog'a. Ye. O, jahl qilmang. Men tepalaman. Men tepalaman. Men sizni bitta teparaman. Oling, ey. Mana sizga. Voy. Voy, voy. Tog'a, tog'a. Voy, nimaga yaqin yurdim hozir? Tog'ani ko'rdinglar, bajohatli ekan. Ustunlar tep-tep tashayapti. Men ham tepalaman dedim. U tepmoqchi edim ham. Basharasiga qarab kelib qoldi. Voy, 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 voy. Shunaqangi ham bo'ladimi? Qo'ya qoldim, Tog'a uyalsiz bo'lardi, ey. Bitam yo'q ekan sizda. Ye. Tog'a, onanib ketay. Tog'a jonim, voy, yaqinlashma. Voy. Voy tog'a, uyalsangiz bo'lardi. Uyat bo'lmas ishdan kiymay yursa ham toycha. Voy, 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 yaqin. Yaqinlashmang. Aylanib ketay. Kela olmaysizmi? Kela olmaysizmi? Kela olmaydi. Kel, kel, dug'ing yetsa kel. O. Ko'tingga qarab shapillab tepaman bu yoqqa. Mana ye. Hazillashdimi tog'a? Короче, akalar, bu o'yinda to'g'ri ma'no chiqara olmadim, lekin mana o'zi suhbat tog'a, na ishtonim bilan, na shurtigimni tortyapti, mana endi tursinli yuribman akalar. Katta ko'chada, yaxshi qizlar yo'q ekan. Ammo lekin shaharda bo'lganimda bor, shaharga borsa, nima o'tib ketdi hozir? Короче, akalar. Akalar, bugungi videomiz yetarli deb, tog'am, aylanib ketay. Va yana ko'rdilar. Tog'am farqi yo'q ekan. Xolasi eshikdan chiqadi, xolasi bog'dan chiqar ekan. Mayli, bo'lsa bugungi videomiz yetadi deb o'ylayman. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib obuna qo'yinglar. Xayr, shu bilan tamom.